Hozirgi aytadigan voqeam real hayotda bo'lgan. Agar siz bunaqa videolarni oxirigacha ko'ra olmaydigan bo'lsangiz, yaxshisi o'tkazib yuboring. Biz opam ikkalamiz Rossiyada o'qib ishlar edik. Bizda sharoit yaxshi emas, qimmat uyga pulimiz yo'q edi. Zo'rg'alatdan uy topdik va kvartira turdik. Borib uyni tozaladik, yig'ishtirdik, opam ikkalamiz xonalarda bo'lishib oldik va ertasi kuni men ishga ketdim. O'sha kuni opam uyda qolgandilar. Men ishda edim. Birdan telefonim jiringladi. Qarasam, opam telefon qilyapti. Va opamga javob berdim. Opamning ovozlari qaltiragan holatda juda ham qo'rqib ketgani nafas olishdan bilinardi. Uyga tez yetib kel dedi. Nima bo'ldi desam, uyda nimadir bor, men juda ham qo'rqib ketyapman dedi. Va men shokka tushib qoldim. Ishimdan ruxsat so'rab, uyga chopqilab bordim. Uyga kirsam, opamning xonasining eshigi yopiq, taqillatsam, kim u deb baqirdi. Men Maftunaman dedim. Opam eshikni ochib, bu uyda nimadir bor, men juda ham qo'rqib ketdim dedi. Nima deb o'ylaysizlar? Uyda nima bor? Agar sizlarga ikkinchi qism qiziq bo'lsa, like va komment yozinglar. Shunchaki bu istoriya salgina uzoqroq, shuning uchun 3 ta qismga bo'lishga majburman.